ayrim insonlar pul hamma eshiklar uchun kalit deb o'ylaydi. Sirdaryo viloyati Sardoba tumani Fayzobod mahallasida istiqomat qiluvchi haydovchi mast holda avtomashina boshqardi. U yo'l patrul xizmat xodimi tomonidan to'xtatilib, aybi ochilib qolgach, ushbu muammosini hal qilish uchun xodimga pora taklif qilgan. Jizzax viloyati Do'stlik tumani hududida xizmat olib borayotgan tuman ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi guruhi inspektori e'tiborini ko'chani u yog'idan bu yog'iga o'tib harakatlanib kelayotgan avtomashina tortadi va qonun himoyachisi mazkur transport vositasi egasiga to'xtash ishorasini bir necha bor ko'rsatadi. Shundan so'ng kechgan muloqot davomida haydovchi o'zini yo'l harakati xavfsizligi xodimidan uzoqroq tutishga harakat qila boshlaydi. Haydovchining ko'zlari qizargan, gapirayotgan gaplarida bir ano yo'q edi. Bir kunlikka tushaman o'zi. Vaqt kelib tushib qolamiz aka. Bo'l. Aka. Unda boraman aka, men shu shubhasanchiga tushaman. Aksiga to'xtang. Bunday holatda nima qilishligini sezgan qonun himoyachisi Sirdaryo viloyati Sardoba tumani Fayzobod mahalla fuqarolar yig'inida istiqomat qiluvchi haydovchini alkotester yordamida tekshirishga undaydi. Moslama haydovchining spirtli ichimlik ta'sirida ekanligini tasdiqladi. Shunday bo'lsa-da, masalaga to'la oydinlik kiritish maqsadida haydovchi shifoxonada tibbiy ko'rikdan ham o'tkazildi. Tabiiyki, inspektor tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirib, avtoulovni jarima maydoniga joylashtirilishini ta'minladi. Shirakayev bo'lgan haydovchi o'zini juda erkin tutdi va o'zicha nimalardir dedi. Haydovchiga bu ishlar ma'qul kelmadi shekilli, bayonnoma rasmiylashtirmaslik hamda avtomashinani jarima maydoniga qo'ymaslikni so'rab, yo'l patrul xizmati xodimiga 200 AQSh dollari miqdorida pora taklif qila boshladi. O'z navbatida inspektor bu ish jinoyat ekanligi, bunday qilmish uchun javobgarlik belgilanganligini bot-bot tushuntirishiga harakat qildi. Ammo haydovchi hammasining iloji bor-ku deganicha pora taklif etishda davom etdi. Tushuntirish ishlari natija bermagach, qonun himoyachisi holat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbariyatiga bu borada xabar berdi. O'z navbatida Respublika ichki ishlar vazirligi shaxsiy xavfsizlik bosh boshqarmasi Jizzax viloyati bo'yicha bo'limi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazilib, inspektorga 2 million 450 ming so'm pora bergan gumon qilinuvchi o'sha yerning o'zida qo'lga olindi. Hodisa o'rganilganda haydovchi o'zini oqlashga biror so'z ham topa olmadi, chunki body kameradagi video va audio yozuvlar uni aybini yaqqol ko'rsatib turgani bo'ldi.